Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari va Abrorus kanalining muntazam obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 4-aprel 2023 yil. Bugungi videolarimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'ladi. Shu yerdan Ulug'bek akamizga hurmatli obunachilar, rossiyski xunojillari bor, ichida bitta-ikkita buqachalari ham bormi yo'qmi? 13 bosh xunojillari bor ekan akamizni. Shular ko'rsatib o'tsangiz, like bosib qo'yasizlar, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonidagi qizil podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysalaring, biz kiritgan videolarni birinchilardan bo'lib kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar, hurmatli obunachilar. Videorolikni boshladik. Endi hammaning sharoiti har xil bo'ladi, hurmatli obunachilar. O'sha YouTube'larga chiqib turgan 28 million, 30 million, 35 millionlik sigirlarni ko'rib, qaraydi menda ham pul bo'lsa shuncha olsam deb niyat qilib yurgan akalarimiz bor, video bo'ladi. Mana shu 35 million, 30 million, 25 million tepada mollarni bo'lasiz, ha Ulug'bek aka. O'ting haydan. Rossiyski, Rossiyadan kelganmi? Chetdan kelgan mollar ekan, hurmatli obunachilar. O'sha sizlarda misol aytib turibman-ku, katta mol qilmoqchi bo'lgan akalarimizga tavsiya qilamiz. Buni bozorda jaydari mollariga, hurmatli do'stlar, taqqoslanmaydi. Bularning yo'lig'i boshqa. Bular misol o'zimizda jaydari mollar 1 yoshda shu holatga kelsa, bular bo'lsa necha oylik? 4 oy, 5 oylik. 4 oy, 5 oyda o'sha rezultat, o'sha effektni beradigan mollarda bular, hurmatli do'stlar. Kilolarini aytadigan bo'lsak, 150 kilodan 200 kilogacha bo'lishi mumkin. Mana ular 200 kilodan ham oshib chiqib qolishi mumkin. Bo'ylari 1.10, 1 metr, 1.15 atrofida chiqadi, hurmatli do'stlar. Mollar bir-biridan sifat, Ulug'bek aka. Bu mollaringizni betga oz telefonda bormi? Voy mashalloh, tur shuni qara. Yuvardi, ko'rdingizmi ostini gapiradigan. Ulug'bek aka, bularni bir joyda sotasizmi yo misol sharoiti borlar, ikkita qilaman, bir joyga olaman degan odam bo'lsa, kelishtirib yo'lida qilib beraman. Anchagina kelishtirib beraman. Kelishtiriladi. Kelishtirib beraman. 70 ikkitami, 4tami, 6tami olinganiga ham beraveradimi? Kelishga qarab? Ha, kelishga qarab beraveraman. Uni narxi boshqa bo'ladi. Narxi boshqa. Endi kattalar yaxshisini tanlab olaman deydi-da. Bu mollar lekin yaxshi ekan. Yomoni yo'q, hammasi. Mollar yomoni yo'q ekan. Ulug'bek aka, necha pullar narxlari janob aka? 1.5 milliondan bir joyga kami bor. Abrorizga bunday skidka qilib kelishtirib ayting. Abrorizdan telefon qilyapman deb ursam bo'y yurishsin keyin. Abrorizdan deb telefon qilishsin. Bizlar o'zlari bilishami? Login parol Abrorus, hurmatli do'stlar. Abrorus desalaring kelishtiraveradi. Bizga bo'lsa ham kelishtirib beramiz. Osin baraka topsin. Aka qarang, 13 tani bir joyda olaman desa, 6 nari berda shubtanmi? Va bitmaydi. Kelishiladi. Yaqin qilib aytyapsizmi o'zi? Hurmatli do'stlar, 7.5 milliondan kami bor. Endi bir joyda bo'lsa kamaytirib beraman. Hozir akamga 6 milliondan deb so'radim-u, lekin bularni o'zi tug'ilganini o'zi 5 million nari berib turadi, 5 million 500 dollar. Bular уже 3 oy, 4 oy oldin, ular 4.5 oygacha borib qolganda, o'zicha bo'lmaydi bu turishga. Toza rossiyskiy mollar. Kelishtirib yuborasan aka? Kelishtirib beraman. Xudo odam baraka topsin. Xudo xolasa, ana shu katta sigir qilaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Xudo xolasa bular kuzgacha borsa qochib qoladi. Bir yilda ana sigir bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi pulga sotasizlar. Sigir qilib ichaman desalaring ham eng kamida 20tasi beradigan sigir bo'ladi-da uni. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, kelaverasizlar. Mazil Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida Ulug'bek akamiz nomerlarini ekranga qo'yib turamiz, telefon qilib sunnatiga savdolashaverasizlar. Kelishtirib berasiz aka? Kelishtirib beraman. Kelishilaveradi. Kelaverasizlar. Ferma qilaman, xunojini olaman, boqaman, sigir qilaman, ko'paytiraman degan odamlar telefon qilishsin, kelishtirib beraman. Xudo xolasa kelishtirib berishadi. Sog' bo'lasizlar.